Do'stlar, bugun mana Namanganga, Shamshiboyga, shu Darvozalar оптом katta bozorga kelganmiz. Bu yerda mana hamma biladi, ko'p safar videolar olamiz. 777 Shamshiboy, Jamol og'ani joylariga kelganmiz. Bu yerda katta aksiya qilyapti ekanlar, chegirmalar, kimga darvozalar zarur bo'lsa, mana shu aksiyadan foydalanib qolsalaring bo'ladi. Jamol og'a, hormanglar. Assalomu alaykum, salomat bo'ling, xush ko'rdik, akalar. Mashina boshlayveramiz, a? Katta chegirma Bismillah. aksiyalar boshlabsiz, Bemalol. shularni xalqimizga tanishtiraylik deb keldik. 3 ga 3,5, aka. Toshkent Begobod profildan foydalangan, леска lar ham 1-2,5 qalin, tagilar швеллер. Bemalol mashina kiraveradi, katta mashina ham qalin emas, ovozi ham uncha chiqmaydi. Zo'r, aka, buni kvadrat Kvadrati qanchadan? Aka, buni 450 dan 650 gacha. 450 mingdan dan 650 gacha, ha, ketgan xomashyo qarabdi. Hop, bu chechen fasonimiz mana, Bu aytaylik. Chechen fason, ha? 3,5 ga 3,5. 3,5 ga 3,5. Asli 1 600 000, 1 500 000 sotilgan, 1 400 000 dan siz obunachilik qilib beraveramiz, Jahongir. 1 400 ming Ha, bu so'm. afsona fasonimiz, akalar. Ha. 1 300 000 dan qilib beraveramiz buni ham. Qalinda bo'lgan, o'ta qalin, ikkili лист, ikki qavat. Atroflari 1 million швеллер. 300 dan. Zuberdan foyda. Ha, ini 3,5, balandligi 3 buni. Mana nimalarni ham ko'rishlar. Zuber zamon. Zuber Mana bu ham zamonlar Zuber. qo'yilgan. Hop, 320 ga турецкий fasonimiz 3,5, akalar. Xohlasa shabada kiradigan, xohlasa лист qilib beramiz butun qilib. Aha. Mana bu mana 3,5 ga 3,5, akalar. Qarang. 3,5 ga 3,5. Rangi необычный bo'ldi, boshqacha. Ranglari ham Shagrinda bu. Sokko shagrin bo'ldi. Kattaligini ham qarang, qalinligini ham, o'ta qalin bu ham. 650 mingdan olib o'rnatib bera olamiz. 650 10 yil ichiga mingdan. Toshkentga bir kunda o'rnaydi. Hop, 370 ga 370 ko'p. Shunga tez gapiryapmiz. Assortiment ko'pda, успеть qilish kerak. Katta. 370 ga 370. Bu ham 1 300 000 dan, Jahongir. 1 300 000 dan. Dubay ham mana 1 300 000 dan. Dubay fason mana. Tayyori bor mana. 100 dollardan siz obunachi qilib beraman, lavz. Vodiyni Bir ichiga kvadrati 100 dollardan. 100 dollardan shuni berib yuboramiz. Aksiyadan foydalaninglar. Munqarida Bemalol. sumkalar ham bo'lgan. Mana Ovoz Samarqand ham fasonim. Bu ham 100 dollardan berib yuboraman, aka. Siz obunachingiz bo'lsa. 100 dollar. 1,5 milliongacha olingan. Ha, ikki qavat. Ha, orqa oldi shumka bo'lgan. Shumka bo'lgan. Ha, bu bo'shaydi, bolti ham bor orqasida, qarang. Olish Ha, zanglamaydi. buni olib nima qilsang bo'ladi, boltlari bor. Bemalol. Ridelga Xo'p, 3,5 ga, Jahongir, 320, ukam. 3,5 ga 320. Ha, mana bularimiz endi tanishtiraylik. Xo'p, iPhone'larimiz 3,5 ga 4, akalar. 650 ming so'mdan нержавейка ligi. 650 Без ming so'm. нержавейка bo'lsa, 1-2 so'm o'tib beraveramiz. Xo'p, mana bularni mana 2,5 ga 2,5, 4 millionga berib yuboraman shuni. 4 millionga. Siz obunachi bo'lsa berib yuboraman. Ha, tayyor, joy to'g'ri kelib Xo'p, qolsa. buni tagida yana ikkita bor. Xo'p, ko'rtgan mahsulotlaringiz Dubay fason deydi. 3,5 ga 320, akalar, 650 ming so'mgacha qilib beraveramiz kvadratini. Mana bularimiz mana 3 ga 3, aka. 3 ga 3 bo'lib foydalanganmiz. Швеллер da 6 ga 4, Begobod, лист lar ham qalin. Xo'p, Zuber zamon qo'yib beraman, резинка larni qo'yib, shumka qilib beraman. 650 mingdan o'rnatib beraman. 650 ming. Toshkentga vodiyni ichiga bir kun tekin. Xo'p, voha tomonlargachi? Vohaga endi kelishilgan narxda jo'natamiz, доставка Yo'l qilib beraman. kiran hisobiga. Ha, olib borib o'rnatib beraman, siz yolg'on chiqmaylik. O'zlari Доставка qilib beraman. Доставка bor. Доставка bor uzoqlarga. Xo'p. Mana bulimiz mana 360 ga Hightech fason, yangilik, aka. 350 balandligida. 350 balandligi. Ha. Tushib qolsa bir kun vodiyni ichiga Toshkentga, Toshkent viloyati tekin. Tekin. Toshkent xohlagan joyiga tekin. Zo'r, aka. Bag'u Sirdaryo chegarasigacha. Mana bularni mana лист dan foydalanganmiz. Hol 4 ga 370. 4 ga 370. Ha. Chapda eshigi. Xohlasa o'ngda mana Hightech. 390 ga 360. Ikki qavatlik, ikki лист foydalangan, 1.8, 12 швеллер. Ichi ham 8 ga katta anaqa burus qo'yibdi tepaga, потолок. Shunaqadan foydalanganmiz. 1 300 000 dan. 1 300 000 dan kvadrati. Kvadrat bilan. Ha, oqlar mana 650. Bu ham kimgadir yoqishi mumkin. Mana bularimiz mana 1 300 000 dan. Ikki qavat. 1 million. Dubay fasonlarimiz 650 mingdan, akalar. Ko'chmaydi, o'chmaydi. Mana tatalasangiz ham. Dubay fason mana. Umuman 650 ko'chmaydi, akalar. 3 ga 3 mana Hightechlarimiz 650 minggacha kvadrat. Bemalol. Tagidagi 3,5 ga 3,5, akalar. Tagida 3,5. Orqangizdagini ko'rsatib qo'ying. 3 ga 3,5 mana Dubay. 1 300 000 dan. Buni ham beraveramiz. 300 dan. Sexdan ham bir обзор qilib bering, Jahongir, iltimos. Videoni oxirigacha Materialni ko'rsalaring, tushuntiraylik. nimaga arzon bu aka desalar, akamiz shu o'zlari Bemalol. oy xonadon bilan, oiladagi bola chaqa, shogirdlar bilan chiroyli qilib o'zlari ishlab chiqarishadi. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, sexdan ham обзор qilib qo'yib yuboramiz. Do'stlar, mana sexga yetib keldik. Sexga kelishimizga mana hozir mana qayerga yuklashyapti, Jamol og'a, buni? Toshkentga ketyapti mana. Orqanglar, Shopir akam shu yerda mana, qarang. Toshkentga. Yigitlar bor mana. Toshkentga Ko'rib mana turibsiz, ketyapti. Eshiklarda mana. iPhone Ikkita komplektmi? Упаковка qilib, ha, ikkita aka ukaga. Ikki komplekt Ikkita. упаковка. Ikki komplekt. Hop, qora лист dan foydalanamiz. Qora Mana лист dan yo'llarni ko'rsatib qo'y foydalanadi. Mana. Mana profillar. Kattaligini. Katta katta profillar. Mana yo'lni ham ko'rsatib qo'y aka, ularni, iltimos. Mana. O'ta qalinda bo'lgan, заказ shunaqa bo'lgan, ikkita aka ukaga. Mana bu ham ikkita. Bu ham ikkita, mana aka ukani uyiga. Ko'proq aka ukalar заказ. Qayerga ketyapti Uch bu? qavat bu. Orqa oldi bir xil. Toshkent. Orqasi ham, oldi ham bir xil. Ha, Yunusobod. Hop, mana bu Farg'ona edi adashmasam, bu Andijon. Bu Andijon. Bu Samarqand. Bu to'g'ri, Samarqandga ketyapti. Bu yoqda ham ko'ramiz. Mana hozir nari sexda ham Bu bor. bitmadi hali, endi bitadi Toshkentda. Ishonchli, Egalari ham ko'rib sifatli qoladi. Darvozalar, narxi ham bexijolat. Bemalol заказ qilsang bo'ladi. Taxlanib yotibdi-yu. Mana shu Dubay ko'rsatib qo'ying aka. Mana Dubay fason. Bugun ortamiz. Mana Moskvichga, Vodiyga, Farg'onaga. Farg'onaga ketadi. Mana bugun Bunga ha, Moskvaga Farg'onaga Farg'onaga ketadi. Moskvich Volgada olib boramiz u. Xo'p, mana bular qayerga? To'ytepa. To'ytepa. Toshkent, mana 363 22 Toshkent, mana yozib qo'ygan. Заказ lar Bu juda ham ko'p. Toshkentda ekan. Bu ham Toshkent. Toshkentda mana 363 22 davom. Bu yoqqa chiqding. Toshkent Mana Vodiyga materiallar. olib borib o'rnatib berasizlar o'zlaring. Bemalol. Mana taxlanyapti aka. Şey o'zi 15 ta bor. Voha tomonlarga доставка Доставка qilib beramiz. Ana Isuzu turibdi-yu. Ana Isuzu'da bemalol qaysi viloyatga bo'lsa, o'sha Qaysi- o'zini viloyatiga o'zi o'z mashinasiga yuklaydi. 12 ta 70 mi, viloyatga 80 mi, beriladi. 90 mi, 75 mi, farqi yo'q. Xo'p, заказ berish uchun oldindan qanchasini Bemalol. Оплата sini qilish kerak, to'lovi? Ha, 1-2 so'm berishsa, Заказ qolganini yuklayotganini berishaveradi. Mana краска sini e'tibor berib, bunday ko'rsatib qo'ying aka. Mana краска. Заказ ga shunaqa bo'ladi-da mana. Mana, Umuman пятно yo'q, ko'rsin. mana ko'rishlar ham mumkin. Tayyorlanayotgan jarayon. Toshkentga ketyapti. Toshkent jinday injiroq bo'ladi, to'g'ri gap. Yuragi torroq bo'ladi, endi qo'pol qilayotgan. Hop, man bilaman, bu ishlanyapti aka, Farg'ona, Samarqand, Jizzax. Man bilamiz, mana afsona fason. U afsona Ikkita aka ukani uyiga. Hop, bemalol mana qora profilda yerda ko'rib turibsizlar, hammasi qora profilda. Bu yerda oq profil yo'q, hammasi qora mana. Ko'ryapsizlar, Qalin. ancha katta. Заказ ham o'shanga yarasha. Bemalol aka, alo deyishsa bo'ldi. Xudo xohlasa xizmatlarni qilamiz inshaalloh. U yoqlarda ham yotibdi mana, Mana. kesakisi. Hamma yoq darvoza bo'lib yotibdi. Mana shular birin-ketin ketaveradi. Jahongir, alo deyishsa bo'ldi ukam. Mana ham yangilik fason. Mana bu Dubay, hozir ortamiz mana Moskvichga, xudo xohlasa. Mana Dubay fason Farg'ona ketyapti. Ketadi. Keyin kutib oling darvozangizni. Mana. Farg'onaga Sog' bo'ling, ketyapti. salomat bo'ling. Sog' bo'linglar. Bemalol. Xo'p, do'stlar, mana Ortishyapti. ko'rdilar, ishda объём juda katta, заказ lar ko'p. Заказ berishda adashmasdan mana sifatli, ishonchli и aytilgan vaqtga yetkazib berishadi. Bemalol заказ qilishlari mumkin. Pastda nomerlar qoldirdik, layk bosib, ishchilar комментария ga o'zlaring fikrlaringni yozib, aloqaga chiqishlari mumkin. E'tiborlaring uchun rahmat. Jamol og'a, ishlaringizga Sog' va salomat omad, bo'ling, aka. Xizmatdan charchamang, aka. Salomat bo'ling aka. Ha, Alloh xayrli qilsin. Sog' bo'ling.